Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Yana bitta klientimizni uylariga judayam chiroyli modelimizdan qilib berdik. Sultan 8. Qaranglar, qanaqa judayam chiroyli tryumovlari ham. Kravatlarni tepa, спинка tomonlari и kravatini oyoq tomonida ham бархат i bor buni. Mexanizmlari davchik mexanizmli. Faqat shkaflari sig'magan edi, shkaflarni bu yoq xonaga qilib berdik. Qaranglar, qanaqa judayam chiroyli, скромный, olti eshikli. Качество lari judayam zo'r. Fasadlari крашеный МДФ. Kimga shunaqa mebellarimizdan kerak bo'lsa, bemalol Istiqlol showroom magaziniga murojaat qilsanglar bo'ladi. Hammanglarni Istiqlol showroom magazinida kutib qolamiz.